Original Mebel kompaniyasi taqdim etadi. Assalomu alaykum. Navbatdagi kuxna obzor. Bu yerda ikkita kuxnani obzor qilib beramiz. Bu Pionerskiy deb do'konimizda joylashgan kuxna. Bu kuxna nima bilan farq qiladi? Bu Fomex deb nomlangan material. Hammasiga shunaqa narsa ishlatganmiz Fomexdan. Hozir ranglari chiqdi buni. Har xil rangi bor. Oldin orada yo'q bo'lib qoldi, faqat oq rangi bo'lib qoldi. Hozir bor. Bu xuddi shu materialdan suvga soqib qo'ysam ishmaydi. Shunaqa Fomex deb nomlangan material bor. Mana mana shu komplekt xuddi shundan. Endi biz buni klassikiy qilib ishlaganmiz. Bundan ham qilib berishimiz mumkin, lekin ko'p vaqt olyapti. Shukurkalari ko'p vaqt olib qo'yapti. Stalishnichamiz granit. Bu kuxnamiz ikki dekor O'zbekistonning akrilidan ishlab chiqarilgan. Aytganimizda akril temalarini yoritganimizda Smart degan koreyskiy akril bor edi. O'shani O'zbekiston versiyasi. Smart $65 tursa, bu $45 turadi. Nisbatan arzon bu akril, lekin bizda narxi, bazaviy narxi ichiga qo'shib qo'yilgan bu. Bu rangdan ham juda ko'p qilamiz. 50-50, 50-00, 50-05 degan akril deb nomlanadi. Bu mexanik bu kuxnamizdan ham ko'pincha sotiladigan stalishnichalar bilan ko'pincha sotiladigan mebellar desa ham bo'ladi. Ko'rib boringlar keyingi videolarimizni, yana obzorlar qilib beramiz.